Biz hibislar bilan muammoni hal etolmasligimizni angladik. Shuning uchun taktikamizni o'zgartirdik. 2012-yili bu shahar AQShdagi jinoyatchilik darajasi eng yuqori shaharlardan biri edi. Endi men bu yerda bolalarim bilan o'zimni xavfsiz sezaman. Yangi uslub bilan ish yuritadigan yangi bo'lim tashkil etildi va kapitan James yana boshliq etib tayinlandi. Biz de-eskalatsiya mashg'ulotlaridan o'tdik. Yumshatish va muloqot. Bu narsa bo'limimiz diqqati markazida. Jamoalar bilan, boshqa agentliklar bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Politsiyachilar ko'proq qo'riqchilik vazifasiga o'rgatildi. Ammo bunga erishish oson bo'lgani yo'q. Bu ishlar amalga oshgunicha bizni qo'rqitishdi. Buni qilish qo'lingizdan kelmaydi. Sizni sud orqali to'xtatamiz. O'lim tahdidlari, mashinalarga shikast yetkazishlar bo'ldi. Biz bularning hammasini boshimizdan o'tkazdik. New Jersey shahri faqat siyosatini emas, madaniyatini ham o'zgartirdi. Jinoyatga qarshi qattiq siyosatdan voz kechildi. George Floyd o'limidan keyin Camden politsiyasi xodimlari namoyishchilar bilan bir safda bo'ldilar. The police officers were standing off with protesters, you know, they were in full riot gear. Politsiyachilardan o'zlari ishlaydigan mahalladagi odamlarni tanish so'raladi. Bu yerda jinoyatchilik oxirgi 50 yilda bunchalik past darajada bo'lmagan.